Aynen yakamızın çeke kısmından tikip olamız. İki kavat yaka olup. Çeke kısımlardan tikip olgenimizin için ağdarım dazmak kubu olamız. Şimdi günü çöteletken dazmamız çöke kubuna 7 cm yön tomuğunu. Enine ise 16 cm olduk. Yine 16 cm, yarım cm'den dikemiz 11 cm kaladı. Yok 1 cm'den diksek 14 cm kalsa hem yetedi. Ve uç kısmını ise 11 cm oldum bana 11. Yine ise bana şimdi kıyıladık çizdik. İki kavattan olduk. Fakat kapkağını özü böyledi. Çünkü dublerin orkalı işle yapmaz. Yani kesimimizin azları yok. Karayımız bana tasmamızı çeke kısmını dikip olanız böyle. Çeke kısımlarını tikip, ağdarıp, yakışılıp dazmal kılıp bölgenimizden son çöntekimiz ham kuruşka tayyor bo'ladi. Mana tikip olduk, ağdarıp olduk. Uçlarını çıkarıp olayapmız. Endi ise yakışılıp dazmal kılıp olamız. Qora tomoni, ön tomoni bo'lib hisoblanadi. Şu sebeple qora tomonni orqa tomonga 2 mm o'tkazgan holatda dazmal kılıp olmoqdamiz. Deyarli mana dazmolimiz ham yakuniga yetdi. Endi esa tana qismimizga beldan nozik qismidan 7 cm tushgan holatda qurib tikib olamiz. Endi esa boschakni o'tib olamiz. Mana boschakni ham o'tib oldik. Oldinlarimiz tayyor. Mana azizlarim, bizning orqa oldinimiz tayyor, tepa yoqamiz tayyor, bog'ichlarimiz tayyor, podbordamiz tayyor. Mana orqa oldinimiz tayyor. Endi nima qilamiz? 2 yelkani ulaymiz. Yelkani ulagandan so'ng 2 yonni ulaymiz va tepa yoqani o'rnatib olamiz. Tepa yoqani o'rnatganimizdan so'ng bog'ichlarni o'rnatib olamiz va eng oxirida mana bu podbordamizni tikib chiqamiz. Mana biz yeng uchini qurib olyapmiz. Yeng uchini avvalambor 7 cm'da to'g'irlab oldik. Bir tomonini qora, bir tomonini o'zini matosidan qilib to'g'ri chok bosqib olyapman. Yengni o'ng tomoniga buklab olamiz. Mana buklagan holatimizda yana 2 buklab to'g'ri chok o'tamiz. Bo'ldi. Endilikda yengni ag'darib olamiz va 1 cm'lik chok o'tib kalotkamizda dazmol qilib olamiz. Mana azizlarim, yengimizni aynan mana shu kalotkamizda dazmol qilib olsak, 1 cm'lik chokka tikib chiqdim. Mana 1 cm'lik chok tikib chiqdim. Undan so'ng ozgina burmalarga tortib oldim. Nocha ipini tortib oldim. Endi esa dazmol qilaman. Dazmol qilgan vaqtimizda yengni holati juda ham zo'r bo'lib chiqadi. Sizga ham maslahat beraman. Mana shunday usullarda foydalanishingizmi? Endi tayyor holatni ko'rasiz yengni? Mana. Yengimiz mana shunday tayyor holatga keldi. Yelkalarimizni tutashtirgan holatda teng orqamizni o'rta markazini belgilab olamiz va o'rta markazini belgilaganimizdan so'ng aynan tepa yoqani qurayotgan joyimizni ham belgi berib olishimiz kerak. Mana orqani teng o'rta markazi va yoqasini uchidan diqqat qilasiz 4 cm qoldirgan holatda yana belgi berib qo'yamiz. Shunda biz tepa yoqani qo'yib tikaveramiz. Biz uchun oson bo'ladi. Ya'ni yoqa bir xil chiqadi. Mana yoqamizni teng o'rtasidan qo'ygan holatda birinchi o'zini tikib olamiz. Yoqani qaytgan joyi mana shu yergacha keladi. O'zi mana yoqamiz qaytgani, mana shu yerdan belgisi bor. Mana shu belgigacha keladi. Bu yergacha 1 cm kelib, lapkani ko'tarib, qaytamiz. Ikkinchi tomonni ham xuddi mana shu kabi tikib olamiz. Tepa yoqamizni tikib bo'lganimizdan so'ng, patbordamizni qo'yib, oxirigacha tikib chiqamiz. Undan oldin biz
belini nazik kısımdan yukarıya 3 cm belgilab koygan edik. O işi yerden biz tasmanı koyup alışımız gerek edi. Biz tasmanı koymagan holatda tikib chiqamiz patbordni. Endi o'sha joyini sotib, mana qaytadan tasmani qo'yib olyapmiz. Mana belgi berib qo'ygan joyimiz. Aynan mana shu yerdan tasmani qo'yib, keyin patbordani to'liq oxirigacha tikib chiqamiz. Mana xuddi shu kabi qo'yib olasiz. Etak tomonlarini men dvoynoy qilib qo'yib, overlock o'tib olganman. Endi mana shunday ag'darib, dazmol qilib olsak, biz uchun oson kechadi. Mana biz etak uchlarini to'g'rilab oldik, mana uchlarini chiqarib oldik. Endi esa dazmol qilib olamiz. Dvoynoyni overlock qilib dazmol qilish biz uchun juda ham qulay bo'ladi. Bir martada ishimiz bitadi. Mana yon tomonlarini ham yaxshilab parlab dazmol qilib olmoqdaman. Siz ham dazmollash jarayoniga juda ham e'tiborli bo'lasiz, chunki bizning kostyumimiz yoqani dazmol qilib olmoqchiman. Yoqa dazmollash jarayonlariga juda ham diqqatli bo'lamiz. Oldin tomon, mana podborta tomoni biz uchun oldin tomon bo'lib hisoblanadi. Mana bu podborta tomon oldin tomon bo'ladi, chunki mana bunday oldin tomonga qaytadi. Buni ko'pchilik biladi. Bilmagan qizlarimiz uchun aytayapman. Endi qarang. Mana shu tomondan qo'lingizni mana shunday qilgan holatda 1 mm bu tomonga o'tish kerak. Ya'ni orqa tomonga oldin tomon o'tish kerak. 1 mm mana. 1 mm o'tkazib oldim va shundan so'ng dazmolni qo'yaman. Qarang. Yana shunday to'g'rilab olib, mana shu ipgacha. Ipgacha xuddi mana shunday holatda 1 mm o'tkazib olamiz. Ya'ni oldin tomonni bu tomon oldin tomonligini uchun shu tomonga o'tkazib olamiz. Ya'ni bu tomonga, ya'ni orqa tomonga o'tkazib olamiz. Bu tomonni oldini bu yo'q bo'lganligi sabab bu tomondan orqa tomonga, ya'ni podvorta tomonga 1 mm o'tkazib olamiz. Mana men yaqinlashtirib ko'rsataman. 1 mm o'tyapti. Mana shunda bizning ishimiz to'g'ri bo'ladi. Yoqa qilayotgan vaqtimizda mana shunday yoqada dazmollarni qo'yib iloji boricha dazmol qo'yganingizdan so'ng taxtacha bilan bossangiz yanada yoqalaringiz tekis bo'lib chiqadi. Mana xuddi mana shunga. Hozir buklangan holatni ham ko'rsataman. Mana azizlarim, yoqamizni shunday buklaymiz. Mana yoqani ko'rinish holati. Yoqamiz mana shu yergacha, ya'ni tasmamizgacha buklangan holatda dazmol qilib olinadi. Dazmolni bu tomonga o'tkazmaysiz. Mana shu yergacha, mana shu kesishgan joygacha dazmol qilsangiz bo'ldi. Mana shu qaychi bo'lgan joygacha dazmolni bosib olsangiz bo'ldi. Mana dazmolni qo'yamiz. Imkon qadar yana taxtacha bilan bossak ishimiz zo'r chiqadi. Mana azizlarim, yoqam tekis bo'lib chiqdi. Juda ham zo'r chiqdi yoqam. Endi esa ikkinchi tomonni ham xuddi mana shu kabi qilib olamiz. Bir tomoni tayyor. Chashka joylarini esa chashkalik qalapkalarimizdan foydalansangiz yanada chiroyli chiqadi. Mana qarang. Qanday chiroyli chiqdi. Mana chashka joylarimiz. Mana azizlarim, biz yoqani past tomondan belgilab olamiz. Yoqani eng pasti necha bo'lishini bichayotgan vaqtimizda belgilab olganmiz. Ya'ni tasmani necha qayerdan qo'yishimizni 35 cm'dan qo'yishimizni belgilab olgan edik. Mana o'sha yerga biz belgi berib oldik. Mana belgi berib olganmiz. Mana shu yerdan podbordni o'rtasiga tasmamizni ilintirib olamiz. Ya'ni tasmani qo'yib olamiz past tomondan. Qo'yishni boshladik. Mana tasmani qo'yib olamiz. Tasmani qo'yib olyapmiz. Xuddi mana shu kabi podbordni o'rtasida qoladi. Tikib chiqamiz 1 cm'dan. Tepa tomon yoqalarini ham tikib oldik. Mana podbordni qo'yib tikib olganmiz.
Şu yerden toplayımız. Karayımız. Biz mana bu etek tomonga kelib, kiyimizni qaytib, mana bu tomonni dvoynoy kile bilan averlok qilib oldik. Endi shuni ag'darilishini ko'rsatamiz. Ag'darib dazmoq chiqamiz. Qilqatganmiz, uzamiz shu yerda. Qaytishdan. Xo'p, endi ag'darib olamiz. Ag'darib olish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Buklagan holatda. Mana buklab oldik. Chokni o'zini buklab, ag'darib olamiz. Keyin igna yordamida chiqaramiz. Endi qarang. O'z-o'zidan mana tayyor holat. Endi mana dvoynoy kile tikilgan. Shunday dazmol qilasiz, bo'ldi. Etak tomon ham tayyor. Mana biz etak uchlarini to'g'rilab oldik. Mana uchlarini chiqarib oldik. Endi esa dazmol qilib olamiz. Xuddi mana shu kabi dazmol chiqarasiz. Xuddi mana shu kabi oxirigacha dazmol topib chiqamiz. Yoqani dazmol qilib bo'lmoqdaman. Yoqa dazmollash jarayonlariga juda ham diqqatli bo'lamiz. Oldin tomon, mana podborta tomoni biz uchun oldin tomon bo'lib hisoblanadi. Mana bu podborta tomon oldin tomon bo'ladi, chunki mana bunday oldin tomonga qaytadi. Buni ko'pchilik biladi. Bilmagan qizlarimiz uchun aytayapman. Endi qarang. Mana shu tomondan qo'lingizni mana shunday qilgan holatda 1 mm bu tomonga o'tish kerak. Ya'ni orqa tomonga oldin tomon o'tish kerak. 1 mm mana. 1 mm o'tkazib oldim va shundan so'ng dazmolni qo'yaman. Qarang, yana shunday to'g'rilab olib, mana shu ipgacha. Ipgacha xuddi mana shunday holatda 1 mm o'tkazib olamiz. Ya'ni oldin tomonni bu tomon oldin tomonligini uchun shu tomonga o'tkazib olamiz. Ya'ni bu tomonga, ya'ni orqa tomonga o'tkazib olamiz. Bu tomonni oldini bu yo'q bo'lganligi sabab, bu tomondan orqa tomonga, ya'ni podvorta tomonga 1 mm o'tkazib olamiz. Mana men yaqinlashtirib ko'rsataman. 1 mm o'tyapti. Mana shunda bizning ishimiz to'g'ri bo'ladi. Yoqa qilayotgan vaqtimizda mana shunday yoqada dazmollarni qo'yib, iloji boricha dazmol qo'yganingizdan so'ng taxtacha bilan bossangiz, yanada yoqalaringiz tekis bo'lib chiqadi. Mana xuddi mana shunga. Hozir buklangan holatni ham ko'rsataman. Mana azizlarim, yoqamizni shunday buklaymiz. Mana yoqani ko'rinish holati. Yoqamiz mana shu yergacha, ya'ni tasmamizgacha buklangan holatda dazmol qilib olinadi. Dazmolni bu tomonga o'tkazmaysiz. Mana shu yergacha, mana shu kesishgan joygacha dazmol qilsangiz bo'ldi. Mana shu qaychi bo'lgan joygacha dazmolni bosib olsangiz bo'ldi. Mana dazmolni qo'yamiz. Imkon qadar yana taxtacha bilan bossak, ishimiz zo'r chiqadi. Mana azizlarim, yoqam tekis bo'lib chiqdi. Juda ham zo'r chiqdi yoqam. Endi esa ikkinchi tomonni ham xuddi mana shu kabi qilib olamiz. Bir tomoni tayyor. Chashka joylarini esa chashkalik salatkalarimizdan foydalansangiz
Yine de çiraylı çıkar. Mana qarang. Qanday chiroyli chiqdi. Mana chashka joylari ham chiqib, ko'krak joylari juda chiroyli turmoqda. Bula. Mana izlari. Aynan chashka joylarini biz mana shunday kalotkamizdan foydalangan holatda ish tutdik. İşimiz rosa o'xshab chiqadi. Aynan mana shunday kalotkalardan foydalansak, hozir mana yana ko'rsatib o'taman. Mana. Chashka joyi chiqqan holatda juda ham chiroyli turib berdi biz uchun. Mana. Yengni aynan mana shunday kalotkaga kiritgan holatda dazmol qilib olsang, yanada zo'r chiqadi. Mana. Deyarli tayyor. Hayat azizlerim, mana kostyumimiz ham tayyor bo'ldi. O'z egasiga topshirdik.